Blog olib borishimdagi eng katta qilgan xatoyim bitta deb o'ylayman. O'sha ham bo'lsa, man vaqtliroq Instagram sahifamga pul tikmaganim. Hozirgi kecha kunduzga kelib turib, Instagramimga man 60 000dan oshiqroq pul tiqib yuborganman va bu eng to'g'ri investitsiyam, eng to'g'ri qarorim deb o'ylayman. Nimaga? Chunki oldinlari odamlar tilla yig'ardi, oldinlari uy joy qilardi, oldinlari qanaqadir yana bir jamg'armalar qilardi va ularga o'sha yig'ib qo'ygan joyi pul olib kelardi. Но hozir eng katta kapital bu auditoriya. Siz auditoriya yig'ishingiz kerak, auditoriyaga pul tikishingiz kerak va odamlarni e'tiborida bo'lishingiz kerak. E'tiborda bo'lsangiz, hech qachon och qolmaysiz. Doimo esingizda bo'lsin, auditoriyangiz bo'lsa, sizga ular ishonsa, sizni hurmat qilsa, sizni kuzatsa, siz doim e'tiborda bo'lsangiz, ulardan har doim pul chiqazib ola olasiz. O'shaning uchun ham man hozirgi kunda eng zo'r kapital bu auditoriya yig'ish deb o'ylayman. Agar siz blogingizni boshlagan bo'lsangiz, kontentlar qilib yurgan bo'lsangiz, qanaqadir yo'nalishda bir foyda olib kelayotgan bo'lsangiz, lekin haliyam auditoriyangizni kattalashtirishga, piarga e'tibor qaratmayotgan bo'lsangiz, bu sizni eng katta xatoyingiz bo'ladi. Man ham 6 yilcha faqat shunchaki havoga ishlaganman, faqat ishlaganman, faqat kontent qilganman, foyda olib kelganman, lekin auditoriyamni kattalashtirmaganman, ko'proq odamlar mani tanishiga qanaqadir qattiq harakat qilmaganman va shu mani eng katta xatoyim deb o'ylayman.